Ketdik. Onangnikiga ketasanmi? Ha, bormaganimizga bir oy bo'pti. Bugun yotib qolamiz. Yo'q e. Alo xotin, faqat gapirma. Meni eshit. Sen o'zingga aytolmagan gaplarimni telefon orqali aytgim keldi. Esingdami, to'yimizni oldin ertalabgacha soatlab uxlamasdan gaplashib chiqardik. Yana shunaqa gaplashsak nima deysan? Voy mayli kuyov qaynotangiz yonimda edilar-de. Uka, uxlaganing yo'qmi? Uxlayapman. Meni xonamga chiqib yotasanmi? O'zingiz xonamga umuman kirma degansiz-u. Yo'q, kiraver. Unaqa kirsang telefonimni beraman, o'yin o'ynaysan. Yo'q, kerak emas. Ertalab mashinamni haydaysan. Boring uyqum buzmang, hozir dadamga aytib beraman. Gulnora xonim, bag'ringizga chirmashib olsam. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yarim kechasi qo'y yog'i yeyapsan, bor uxla. O'ylab qarasam, sizlar bilan anchadan beri yurakdan gaplashmanmiz. Voy bolam, yarim kechasi 12 bo'ldi. Nimani gaplashamiz? Ertalab gaplashamiz. Hozir gaplashaylik, gaplarim yig'ilib qolganda. A bo'pti, ke o'tir bolam. Gaplashadigan gapam tugadi bolam. Sigareta tugab qoldi. Kirib uxla. Yana ozgina gaplashaylik. Enangni gapir gaplashasanmi? Bu tormoz qo'qiyapti-da, xotiniga ham hojatxonaga qarab tur deyardi. Bor ichkariga kirib yot, atala. Kimga o'xshadi bu? Voy bechora bolam, muncha urishurasiz. Yur bolam, ketdik. Hammasi qo'rqoq, bir muji yo'lim yo'q. Voy, qiladik, to'xtanglar. Qo'rqaman, qo'rqaman azizim, qo'rqaman. Tez tez yur. Agar hamma kiyim olgani avgust oxirida kelsa, biz nega endi keldik? E, jim tur. Unda hamma olgani uchun qimmat bo'lgan. Hozir sezilmas. Yur ketdik. Yana ozgina yursam qish bo'ladi, ko'ylak olish ham kerak bo'lmaydi. Menga qara, ko'rgan narsangga yopishavermagin. O'zim bilib-bilib olib beraman. Aya yarashdi. Muncha kichkina torligini qara, tirtaymay o'lsin, yecha. O, mana rosa yarashdi. Bo'ldimi opa, shuni beraveraymi? To'xting, yana ham kattarog'i yo'qmi? Aya. Ay, kuchuk kiyasan-da. Razmeri nechi edi? Aya, hammani ortda uyaltirmang. Voy, bu yoqqa ke. Aya, shu yoqdi. Voy, shu yoqdimi? Bo'ldi, olib beraman. Nechi pul ekan o'g'lim? 100 ming so'm xola. Muncha qimmat. Naryoqda 30 ming so'm, xuddi shunaqasi. Unaqa emas, Voy, boshqacha. san bu yerga indamay yurmasin, olib beraman. Aya, chalqadim, ayron olib bering. Yosh bolaga ayronni kim qo'yibdi? Biz ham ariq suvidan ichib katta bo'lganmiz. Mana kiram. Ichib ol. Voy, aya, patinka olaman. Qo'y, uyda akaniki bor, как раз kichkina bo'lib qolgan. O'shani kiyasan. Qani yur oldimga tush. Ne to'xtab olding, yur. Qorning to'ydimi? Ha. Bo'ldi, ketdik. E, to'xtab tur. Aya. Ay, qo'lim og'rib ketdi. Xola arava kerak emas ekan. Yo'q, tegmang, tegmang. Yukimiz yengil. Ket tur. Ah. Yo'llaring.